Rusya orman zorları. Manzaralar. Ne manzara. Rusya, Moskva. Shakhovskaya oblast. Joylarda otlari bor sizlar. O'rmonzordan chiqdik. Mana sheriklar hamkasblar. Keng dala shud joylari ot chopar qilib quloqlari chopsa maza qilasizlar. Joyla qo'ylar bor ekan, qo'y fermalari. Rossiyskiy fermalar. Zori chiqarib kirib boryapmiz. Keyin dalamiz ortda qoldi. Ahrorbek. Bismillah. O'rmon chiqarib kirib ketyapmiz. Qo'yli. Hammas bizga mehr bilan qarayapti, nimadir beradi deb. Mana o'rmonzorlari, baland-baland daraxtlar.
yo'lda mana bu to'siqlar ham kelyapti, bu to'siqlardan o'tib. Qanday chiroyli manzara, sizlarga ham ilindim. Bunday manzaralar. Kuşlar sayrı yaptı, maza. Sabırlar izi dam oladıken çoğalarıken. Bu maslahatimizda suvga tushib ketganlar ham bor. Usullardan o'tolmay.